Dinamitrik kalitdan to'g'ri foydalanishni o'rganamiz. Video so'ngida esa hech qayerdan, hatto internetdan ham topolmaydigan ma'lumotni beraman. Ko'pchilik so'ragani uchun, iltimos qilgani uchun bu videoni olishga qaror qildim. Bizda asosan shilchkoviy va sifrovoy turlari ommalashgan. Shilchkoviy turdan foydalanishni ko'radigan bo'lsak, bizga 40 nm yuklama kerak bo'lsa, 40 raqamiga 0 ni olib kelsak bo'ldi. Agar bizga undan ham ko'proq kerak bo'lsa, aylantirish yordamida yuklama kuchini qo'shib borishimiz mumkin bo'ladi. Yuklamani 40 nm ga sozlaganimizdan so'ng qotirishni boshlaymiz va shu ko'rinishda sakrash, ya'ni shilchoqqa eshitsangiz, bu bizga kerakli yuklamani erishganimizdan dalolat beradi. Sifrovoy, ya'ni raqamli turdan foydalanish undan ham oson, ya'ni uni yoqqanimizda sozlangan yuklamani ko'rsatib turadi. Bizga ko'proq yoki kamroq yuklama kerak bo'lsa, yo'naltirgichlar yordamida o'zgartirsak ham bo'ladi. Yuklamani 50 ga sozlab qotirishni boshlaymiz. Eng asosiysi ekranda berilayotgan yuklamani kuzatib turishingiz mumkin. Kerakli yuklamaga yetib borganda qizil chiroq sizni ogohlantiradi. Endi bo'lsa va'da berilgan ma'lumot. Bizda hozirgi kunda ommabop bo'lgan 1.5 bidok va 1.2 CSS Prime dvigatellarni boltlari uchun qo'yilgan yuklama jadvalini ko'rishingiz mumkin. Bu videoni bo'lsa yo'qotib qo'ymaslik uchun do'stingizga jo'natib qo'ying yoki saqlab qo'yish esdan chiqmasin. Hali ham obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, bilmadim endi nima qilish kerakligini.